Assalamu alaikum, aziz dostlar. Texnokaz kanaliga xush kelibsiz. Anchadan beri ko'rishmadik, sizlarni barchangizni juda ham sog'indim. Bugungi sharhimiz barcha qilgan sharhlarimiz orasidan eng muhimi deb o'ylayman. Nimaga degan savol tug'ildimi? Chunki sizning bo'sh vaqtingiz uchun eng yaxshi qurilma haqida gaplashamiz. 2020-yilda o'yinlar uchun eng yaxshi tanlov va sizga sodiqlik bilan xizmat qiladigan qurilma. Sharhimizning nomidan qaysi qurilma haqida gapirayotganimni tushundingiz. iPad Mini 5. Oxirgi top bo'lgan qurilmalardan sizga hamma parametrlar bo'yicha to'g'ri keladigan va $450 atrofida bo'lgan qaysi qurilmani xarid qilishingiz mumkin? Albatta, unday qurilmalar bor. Ammo o'yinlar uchun sifatli po'latdan yasalgan, maksimal baland avtonomiyaga ega, qo'lga qulay, tez-tez eslatmalarni yozish uchun elektron qalamga ega va unutmang, $450 menga kamida bitta smartfon yoki planshetni ayta olasizmi? Ishonch va g'urur bilan ayta olaman, unday qurilmalar yo'q. Bu Apple kompaniyasidan sehr. Menga ishoning, bu xarid qilishga arziydigan qurilma. Va videomizning oxirida sizni har doimgidek yangi konkurs kutmoqda. Tayyormisiz? Boshladik. Har doimgidek to'plamdan boshlaymiz. Aytgancha, bizning sharhimizda 64 GB'ga ega Wi-Fi versiya. To'plamning ichida planshetning o'zi. Uni hozircha chetga olib turamiz. Ko'rsatmalar. Mening sevimli naklikalarim. 12 Wattga ega adapter va Lightning kabel. Ichida boshqa hech nima yo'q. Endi dizayn haqida gaplashsak bo'ladi. Buni chiroyliligini qarang. Ular buni qanday qilishadi? Ulardan boshqa hech kim unday qila olmaydi. Oh, bu qora olma. Apple, bravo. Korpus alyuminiydan qilingan. Ekran himoya oynasi bilan qoplangan. Og'irligi 300 gram. iPadning o'zi ishlatishda juda qulay. Ishlatayotganimda hech qanday noqulaylik sezilmadi. Oldi tomonida Touch ID'ga ega tugma va oldi kamera joylashgan. Orqa tomonda esa asosiy kamera va qo'shimcha mikrofon. O'ng tomonda ovozni boshqarish tugmalari. Chap tomonda esa hech nima yo'q. Tepa qismida naushnik uchun mini jack razyom, asosiy mikrofon va yonida o'chirish va yoqish tugmasi joylashgan. Pastki qismida esa ikkita asosiy dinamik va lightning razyom mavjud. Display 7.9 dyum. Ekran o'lchamlari 2048 ga 1536 piksel. Pixel zichligi 326 va bu ko'rsatkichlar Retina standartiga mos keladi. Apple'ning maxsus True Tone funksiyasi mavjud. Yorqin ranglar, hammasi yuqori darajada va eng muhimi, AMOLED matritsaga qaraganda ko'z charchamaydi. iPad Mini 5 da xuddi iPhone 10S va iPhone 10R'daki protsessor o'rnatilgan. A12 Bionic. Operativ xotirasi 3 GB, ichki xotirasi 64 GB. Bilasizmi, Apple kompaniyasi har doim eng kuchli qurilmalarni ishlab chiqarishdan g'ururlanib kelgan. Shaxsan men ushbu planshetni ish uchun sotib oldim. Juda og'ir o'yinlarni o'ynashdan tashqari, ushbu planshetda 4K videolarni qayta ishlayman. Qotib qolmaydi, hammasi juda yaxshi darajada ishlaydi. Albatta, u mening ishlaydigan iMac o'rnini bosa olmaydi, ammo grafikada juda ko'p ishlarni qilaman. iPad Mini 5 ning batareya hajmi 5124 mAh. Planshet uchun bu baland ko'rsatkich emas deyishingiz mumkin. Chunki hozirgi kunda smartfonlar ham unday batareya hajmiga ega. Ammo bu yerda yordamga iOS operatsion tizimi keladi. Apple qurilmalarida energiya samaradorligi to'g'ri sozlanganligini barchamiz bilamiz. Mening doimiy ishlash rejimimda to'liq zaryadlangan iPad 2 kun davomida bemalol yetarli bo'ladi. Bu yaxshi ko'rsatkich deb o'ylayman. Shaxsiy ma'lumotlarni xavfsizligi uchun 2-chi avloddagi Touch ID javobgardir. Sozlanishi oson, ishlashi tez, hech qanday muammo yo'q. Kameraga kelsak, albatta planshetni sotib olayotganimizda kamera haqida o'ylamaymiz. Lekin ba'zan yoningizda telefon bo'lmaganda u foydali funksiyaga ega va unday hollarda sizga yordam berishi mumkin. Oldi kamera 7 megapikselga ega, asosiy kamera 8 megapikselga ega. Foto va video imkoniyatlari sizning ekraningizda. Ushbu planshet haqida yana nima deya olaman? iPad Mini 5 o'z pulini hisoblashni biladigan odamlar uchun mukammal yechim.
uning imkoniyatlarini hisobga olgan holda uning raqibi yo'q. Qo'shimcha funksiyalardan iPencilni ajratib ko'rsatish mumkin. U to'plamga kirmaydi, uni alohida sotib olish kerak. Bu planshet bilan ishlashga yaxshi tandem. Rassomchilar va faol odamlar meni tushunadi. Qisqa qilib aytganda, o'zining har bir so'miga arziydi. Endi tanlovimizning shartlari. Tanlovimizda Xiaomi kompaniyasidan 2 Bluetooth kolonka o'ynaladi va ularni yutib olish uchun har doimgidek shartlarimiz oson. Instagram sahifamizga obuna bo'lib, ushbu videoning ostida 3 do'stingizni belgilang va YouTube kanalimizga obuna bo'lib, ushbu videoning ostida xohlagan izohingizni qoldiring. 15 iyun kuni random orqali jonli efirda 2 g'olibni aniqlaymiz. Hammangizga omad tilab qolaman. Bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz bilan har doimgidek Kamila Kasimova edi. Bizning Technokaz YouTube kanalimizga obuna bo'ling va videomiz yoqqan bo'lsa like bosing. Pastdagi qo'ng'iroqchani bossangiz yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Xayr, salomat bo'ling.